Yili necha aka? 11 avtomat. Motor ходовойlarda ishi yo'qmi? Yo'q. Motor yangi qo'yganmisiz? Zo'rmi? Yaxshi. Avtomat. Qancha yurgan bu aka? Bilaman shu. 3 круг dan o'tgan, monitorlar bor. Чехол qo'yish kerak, poligini bitta almashtirish kerak. Aka, narxi nechi pul buni? 4,5 9. Orqalani holati. Stopchalar qo'yilgan, ha? Keyin kolonka, усилитель bor. Краска si qayerda, aka? Bor, oqboqlarda bor. To'rtta balon qo'yish kerak. Bo'lishi nechi pul? Naqd bo'lsa. Hay, birini o'tib beramiz. Nechi pulga berasiz? Oxirini ayting. Bir 100 ming, 200 o'tamizda. 4300 dan bo'lishi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 743 743 52 52. 52 52. Kimda kim qiziqish bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin.